Hurmatli obunachilar, barrani yana zo'rlaridan keldi. Mana haqiqiy sariqlaridan, tozalaridan keldi. Ikki dona sovliq, uch dona qo'chqoridan, ichida bittasi qora bilan bitta sariq egiz ikkalovi. Videosi yo'q bor ekan. Ha, videolari ham bor ekan, tashlab berishaverar ekan. Xo'p, assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy obunachilari. Chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun syomkamizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Qo'ylari haqiqiy sifatlilardan keldi. Xo'p, oxirigacha kuzatib turinglar, akalar. 4 partiya qo'y chiqaramiz. Ikki dona to'xli arashandi zo'ridan bor и yakka ina bolani zo'rlaridan bor, sariqlaridan, bolalari ham sariqlaridan bor, egizni ham zo'rlaridan bor, haqiqiy. Oxirigacha kuzatib, qo'llab-quvvatlab, layk bosib, chiroyli fikrlar qoldirib turinglar, aka ukalar. Inshaalloh qaysinisi qiziqsalaring, aloqa chiqaverasizlar, ishlaring xudo xohlasa bitadi. Hammasini sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz, aka ukalar. Oxirigacha kuzatib turinglar. Mana orqa boshlari ham zo'ridan, haqiqiy sifatli variantlardan, oq yuzlaridan, quloq boshlari ham butun haqiqiy yangi ro'zg'or aka ukalarimizga, men qo'yni sifatligini zo'rini qilib ko'paytirib yuraman degan aka ukalarimizga zo'r variant mana. Xo'p, buni narxlariga kelsak, narxlari, hop, narxi 2 million 500 ming so'mdan, hammasini olishganga oz-moz xayri bor. Доставка larimiz bepul, yetkazib beramiz. Yeb ichishlariga garantiya, bergan narsangizni xudo xohlasa yeydi. Mana. Hop, ikki dona.